Nike keyin aynı biz hazır qilishimiz kerak bo'lgan narsa ertaroq boshlagan, ya'ni influencerlar orqali biznesga kirib kelgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, eng kuchli, eng mashhur sportchilardan foydalanadi Nike reklamasi uchun. Hozir bu narsa yana ham aktuallashdi. O'tgan safar mark kuchaydi. Marketing 5 yildan gaplashdik-ku. 55% Z avlod qaror qabul qilishda taqlid qilyapti. Kimga desangiz, auditoriyasi bor odamlarga. Auditoriya kimda katta bo'lsa, bu yoqqa marketing, bu yoqqa biznes o'shalar orqali o'tadi. Ommaga shular orqali taniladi. Oldimizda 3 ta yo'l turadi. Birinchisi yo o'zimiz mediaga kirishimiz, ikkinchisi birorta kompaniyamizda media yulduzi yaratishimiz, ya'ni kompaniyaning yuzini yaratish, ya'ni hosil qilishimiz. Va uchinchisi outsource bo'ladi, ya'ni tashqaridan biror bir mashhur odamni chaqirib, o'sha kompaniyamizni brendingi bilan shug'ullanishni topshirishimiz. Lekin uchinchisi qimmat, uchinchisi vaqtinchalik bo'ladi. O'shaning uchun tinchgina yo inson o'zi mediaga kirish kerak yoki birorta korxonani jamoa a'zosidan birini olib kirish kerak ekan.